Assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimizda pedallarni, ya'ni tepkilarni tushuntirib o'taman. Qaysi biri gaz, qaysi biri tormoz, qaysi biri stepleniya. O'ng tarafdagi gaz, o'rtadagi tormoz hamda chap tarafdagi stepleniya. Gaz nimaga kerak? Gaz dvigateldagi aylanish momentini, tezligini oshirish uchun kerak bo'ladi. Gazni bosganimizda dvigatelda aylanish momentini obroti ortadi. Ko'proq aylanadi, tezroq aylanadi. Ya'ni agar men bu tabloga qaraysiz, gazni bosganingizda taxometrdagi strelka yuqoriga ko'tariladi hamda 2, 3, 4 ga chiqayotgan bo'lsa, bu degani 1 da turgan bo'lsa, masalan, 1 minutda 1000 obrot aylanyapti degani. 2 ga chiqsa, 1 minutda 2000 marta aylanyapti degani. Ya'ni dvigateldan chiqayotgan aylanish momentlar soni minutiga 2000 marotaba aylanayotgan bo'ladi. Agar 2 da turgan bo'lsa, demak, gaz dvigateldagi aylanish momentini tezligini oshirish uchun xizmat qiladi hamda harakatlanish uchun tezlikni oshirish uchun xizmat qiladi. Keyingisi tormoz. Tormozning vazifasi transport vositasini sekinlatish yoki bo'lmasam to'xtatishdan iborat. U tormozning vazifasi. Hamda stepleniyaning vazifasi yurgizgichni ishga tushirayotganda uzatmalar qutisidagi pog'onalarni alishtirayotganda hamda sekin o'ta sekin harakatlanish paytida, masalan, birinchi skorostda 2-3 km/soat tezlikda harakatlanayotgan paytingizda stepleniyani bossangiz bo'ladi. Demak, 3ta holatda stepleniya bosiladi. Birinchisi dvigatelni ishga tushirayotganda, ikkinchisi uzatmalar qutisidagi pog'onalardan pog'onalarga uzatmalar qutisini pog'onadan pog'onaga olishda hamda sekin, o'ta sekin tezlikda harakatlanish paytida stepleniyani bossangiz bo'ladi. Qolgan payt mutlaqo stepleniyani bosib bo'lmaydi. Demak, o'ng oyoqda gazni bosasiz yoki tormozni bosasiz. O'ng oyog'imiz turadigan joy yoki gazni ustida, hamisha o'zi gazni ustida turadi. Faqat sekinlashish yoki to'xtayotgan paytingizdagina tormozni ustiga qo'ysangiz bo'ladi. Qolgan payt doimo o'ng oyoq gazni ustida turadi. Tezlikni agar tezlashmoqchi bo'lsangiz gazni bosasiz, tezlashmoqchi bo'lmasangiz gazni qo'yib yuborib, faqat ustida olib o'tirsangiz bo'laveradi oyog'ingizni. Chap oyoqda stepleniya bosamiz. Stepleniyani bosayotganimizda doimo oxirigacha bosishimiz kerak. Qo'yib yuborayotganimizda sekin-astalik bilan qo'yib yuboramiz. Faqat xolastoyda tez qo'yib yuborsangiz bo'ladi. Demak, chap oyoq o'zini maxsus o'zini dam olish joyi bor. Shu dam olish joyida turadi. Mana dam olib faqat skorostdan skorostga o'tgandagina chap oyoq ishga tushadi hamda stepleniyani bosadi. Undan tashqari haydashni o'rganayotganlar oyog'ingizni pedallarni tagiga qo'ymang. Chunki tormoz kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, siz oyog'ingizni ola olmaysiz. Reski kerak bo'lib qoladi, bomna qilib chiqarishga to'g'ri kelib qoladi. Shuning uchun oyog'ingiz qayerda turishini men ko'rsatib berdim. Aynan o'sha yerda turish kerak. Boshqa joyda turmaydi oyoq. Boshqa joyda turmaydi. Faqat o'sha o'ng oyoq gaz ustida, chap oyoq dam olish joyida. Tezlikni kamaytirmoqchi bo'lsangiz, tormoz ustida to'xtamoqchi bo'lsangiz yoki hamda zavat qilishda hamda pog'onadan pog'onaga olishda stepleniyani ustida turadi. Bo'ldi. Shu holatda oyoq turish kerak. Agar video yoqqan bo'lsa, podpisatsiya qilishni, like bosishni, podelitsiya qilishni unutmanglar. Hammalarga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yo'linglar bexatar bo'lsin.